Hamma narsani ayol kishini zimmasiga yuklab qo'yamizda, keyin nega bu bechora kasal, nega buni bolasi o'lib qolyapti, nega buni bolasi rivojlanmayapti, nega bu erini ko'nglini topolmayapti deb turib hamma masalani ayolni zimmasiga yuklaymiz. Va albatta ajrimlarda ham ayol kishi aybdor bo'ladi. Albatta ayol kishi aybdor bo'ladi, chunki u oilasini eplolmagan bo'ladi, chunki u eri ko'nglini topolmagan bo'ladi, qaynonani qosh qovog'iga qaragan bo'ladi va hokazo. Va mana shunday holatlarda biz umuman tayyorgarliksiz oila qurib tashlaymiz va ajrashib kelsa o'zi aybdor deymiz, lekin hech kim yigit tomonga o'tib, ey menga qara, san erkak kishi eding, shu birovni guldek bolasini olib kelding xonadoningga, nimaga himoya qilmading, nimaga vaqtida gaplashmading, nega moslashtirmading oilangga? Chunki moslashish jarayonini o'zi har xil o'tadi. Kimdir bir kunda moslashadi, kimdir yillar davomida moslasha olmaydi. Oilamizni past balandi bilan tanishtirish bu erkakning vazifasi. Erkakning hech qanaqa mas'uliyati bo'lmasa, hamma mas'uliyatni uning uchun ona bajargan bo'lsa, hamma mas'uliyatni ona bajargan bo'lsa, ona qaror qabul qilsa, erkakni gapiradigan gapi bo'lmasa, xotinni oldida na onasini, na xotinni o'rtasida bir ko'prik vazifasini, tarozi vazifasini bajara olmasa va eng achinarlisi, ayolim aybdor, u oilani eplolmadi. Voy, oilani erkak kishi eplaydi, erkak kishi boshqaradi. Oilani iqtisodi bormi, moliyasi bormi, oiladagi o'sha bosh erkak bo'lishi kerak. Bu uchun erkak ruhan, ma'nan, jismonan, iqtisodiy jihatdan kerak bo'lsa tayyor bo'lishi kerak. Savol tug'iladi: tayyormi? Tayyor.